Xayrli kun aziz obunachilar. Bizga har xil turdagi pilsoslarimiz keldi. Stроительный, домашний. Hozir ko'rsataman, o'zingizlar ko'rasizlar. Qaranglar, Bosch firmasidan ajoyib pilsosimiz kelgan. Bu stроительный pilsos hisoblanadi. Qaranglar, instrumentni sразу pilsosga urisida va bu instrument bilan взаимодействие, ya'ni chambarchas ishlaydi. Ya'ni bu instrument ishlaganda bu ham ishlaydi. Hozir buni videoning oxirida ishlatib ko'rsataman sizlarga. Keyingi modelimiz Kaiser firmasidan. Bu tokda ishlaydi va buni ustun tomoni suv to'ldirasizlar bunga va bu o'zidan chang chiqaradi. Shu xususiyati sizga uy sharoitida ishlatishingizga yaxshi variant. Keyingi modelimiz Total bilan Inco. Bular bir xil 20 litrlik. Faqat bular akkumulyatorda ishlaydi. Akkumulyator soladigan joyi orqasida mana akkumulyator solinadi va bu modelimiz ko'pchilik biladi 30 litrlik. Как раз so'raganlar uchun keldi mana 30 litrlik. Bu ham o'sha professionalniy stроительный hisoblanadi. Tutganlar uchun maxsus eng katta pilsosimiz Total firmasidan. Bunimiz 70 litr. Bu ham professionalniy stроительный hisoblanadi. Ko'rib turganingizda bu ishlayapti, bu ham ishlayapti, ozgina ishlab. Bu o'chgandan keyin bu yana ozgina ishlab, shlankasida barcha changlarni tortib oladi.